Gapirolmaysizmi? Hozir gapirib turaman. Men Umi aka, nimadir devoring. Gapirolmaydi bu. Shoshmay tur. 40 000 so'm beraman aka. Biroz gapiring, bo'ldi. Ha, ustidan kulyapsan-da, bersang ber. Shoshmay tursan. Mana aka, 100 000 so'm. Bir og'iz gapiring, bo'ldi. Ha, gapirmaydi, ko'ryapsan-ku, nima qilasan majburlab? Xo'p, sen oxirigacha ko'r shuni. Shoshmay tur. Aka, mana sifat shirinligi. Mana, ko'rding? Aka, hozir trendda yeb ko'ring, vashi mazasi zo'r. To'xtab turdi. Men hamma pulimni beraman. Bitta nimadir deb bering, bo'ldi aka. O'zi nima deyish kerak, akalar? Ya, Ya kulmanglar odamni ustidan, man o'zi gapirmayman. Просто vijdonim qiynalgandan gapirdim, akalar. Vijdon ham bormi sizda? Ha, bor. Bo'pti, hech kimga aytmanglar, akalar, iltimos. Ey aka, 200 000 so'm beraman, qo'shiq aytib berasizmi? Kimnikini? Jenisbek Piyazov tutgan. Ha, man opera aytolmayman.